Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlarga mana yangi yer maydoni sotuvga qo'yganimizni ma'lum qilamiz. 13 yer maydoni Livanari issiqxonasi bilan birga sotiladi. Shu 13 yer maydoni ichiga shu issiqxonasi ham bor. Manzilni yana bir marta eslatib o'tamiz. Sarasuv tumani, Bog'iston mahallasi, Ko'lab qishlog'i. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, mana shu 13 yer maydoni ichida issiqxonasi bilan birgalikda sotilyapti. Shu joyda odam 2 tonna atrofga hosil bergan. Qiziqqanlar bo'lsa, nomerlarni qoldiramiz, bog'lanib savdolashib olasizlar. Hurmatli tomoshabinlar, mana shu ko'rib turganlaring qiziqqanlar bo'lsa, mana tayyor biznesi issiqxona bilan birga 13 yer maydoni. Qiziqqanlar shu nomerlarga bog'lanib aloqaga chiqib gaplashib, narxini kelishib olaverasizlar.